Assalomu alaykum, Nazokatxon opa, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Nazokatxon opa, sizga yana tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilyapman. Bizning loyihamizga siz uchun yana bir bor tabriknoma kelgan. Nima deb o'ylaysiz, bu safar sizga ushbu tabriknomani kim yo'llamoqda ekan? Kimdan deb o'ylaysiz? Bilaman desam, endi birorta yaqin insonimdirda, oila a'zolarim tabriklashdi. Endi bilmasam, opamdir. Birorta qadrdonlarimdir. Bilmasam endi. Bu safar sizni tabriklovchi, sizni judayam yaxshi ko'ruvchi turmush o'rtog'ingiz Ulug'bek aka tabriklamoqdalar. Rahmat. Ilohim baxtlariga doimo sog', salomat bo'ling. Ijozat bersangiz, agar vaqtingiz bo'lsa, siz uchun yo'llangan ushbu tabriknomani ham o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum, men uchun juda ham qadrli bo'lgan aziz ayolim. Bugun sening tug'ilgan kuning. Men uchun dunyodagi eng go'zal, eng aziz kunlardan biri. Chunki bu dunyoga sen kelgan kuning mening taqdirimga nur yog'ilgan, hayotimga ma'no kirgan kun. Shu kun bilan senga qalbimning eng tagidan chiqqan samimiy tabriklarimni yo'llayman. Senga tilagim sog' salomat bo'lgin, doimo xursand bo'l, nurli va barakali hayot kechir. Qolganini men sen uchun berib yashayman. Biz ayni paytda birga emasmiz. Oramizda masofa bor. Sen mendan uzoqda, Rossiyada mehnat qilib, farzandlarimiz uchun tirishib yashayapsan. Shu mehnating, sabr toqating, vataningdan uzoqda ham oilang uchun harakat qilayotganing uchun senga cheksiz hurmatim va minnatdorchiligim bor. Seni haqiqiy ayol, haqiqiy ona va samimiy hayot yo'ldoshim deb faxrlanaman. Har kuni sensiz kunlarimni o'tkazar ekanman, har soniyada seni sog'inaman. Ovqat yeganda, bolalarimizni ko'rganda, kechalari yolg'iz uyg'onib ketsam, sening ovozingni, mehribon kulguyingni, muhabbatga to'la nigohlaringni yodga olaman. Biz birga o'tkazgan har bir on men uchun beqiyos xazinadir. Shu xotiralar meni yashashga, intilishga, ishlashga majbur qiladi. Ularsiz men kimman? Bir yarmi yo'q inson. Farzandlarimiz sening g'amxo'rliklaring, duolaring va sevging bilan katta bo'lyapti. Ular sening nomingni zikr qilganda ko'zlarida nur porlaydi. Ularga qarab sening muhabbatingni his qilaman. Sensiz ular uchun ham, men uchun ham bu dunyo noto'liq. Sevgilim, hayotimdagi eng to'g'ri qaror senga uylanganim. Shu qarorim tufayli hayotimga osmonday keng muhabbat, dengizdek chuqur sabr, quyoshdek iliq mehr keldi. Agar vaqtni ortga qaytarish imkoni bo'lganda ham yana va yana senga uylangan bo'lardim. Bugun sening tug'ilgan kuning. Senga tilagim shunday, Alloh seni har doim o'z panohida saqlasin. Yuragingda g'am bo'lmasin, ko'zlaringda yosh emas, faqatgina baxt porlasin. Har kuning yaxshilikka to'la bo'lsin. Yaqin orada nasib etsa yana birga bo'lamiz. Shu kunni har lahza orzu qilib yashayapman. Men seni abadiy sevaman. Sen mening duoyi fotiham, baxtim, tirigimdagi jannatimsan. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin sevgilim, seni intiqlik bilan kutyapman. Baxtim sensan, shodligim ham sen. Qalbda quvonch borlig'im ham sen. Sensan jonim, hayotim ham sen, chiroyligim, juft halolim. Pari paykal janonlari ham, jon olguvchi nigohlari ham teng kelolmas, hattoki huri ham chiroyligim, juft halolim deya o'zlarining samimiy dil izhorlarini yakunlaganlar. Rahmat. Ayni damda bizning suhbatimiz loyihamiz tomonidan yozib olinmoqda. Sizning ham turmush o'rtog'ingizga biron bir so'zlaringiz, rahmatnomangiz, dilnomangiz bo'lsa yo'llab qolishingiz mumkin. Birozdan so'ng ular bizni tinglaydilar. Farzandlarini baxtiga sog' bo'lsinlar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kunni yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Rahmat sizga ham. Joningiz sog' bo'lsin, ishlaringizga omad. Rahmat, omon bo'ling. Sendaqasi yo'q bu olamda, muhabbating har bir nolamda, hatto rohat dardu alamda. Sevmasang ham sevgan bo'lardim. Eng chiroyli gulsan chamanda, go'zallikning hammasi sanda. Eh, bo'lsaydi iqtidor manda, suratingni chizgan bo'lardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Aramızda keçer savdoga, yana borim tikkan bo'lardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Aramızda keçer savdoga, yana borim tikkan bo'lardim. Huzuringda aylasang mehmon, etar edim ishqim namoyon. Mazza qilib bir oromijon, bog'laringda kezgan bo'lardim. Yoding bilan yashayman hamon, ishon seni sevaman yomon. Ko'nglimdagi umidsan chunon, sen bo'lmasang nima qilardim? Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Aramızda keçer savdoga, yana borim tikkan bo'lardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana qayta kelsam, yana seni degan bo'lardim. Yana seni degan bo'lardim. Aramızda keçer savdoga, yana borim tikkan bo'lardim. Yoding bilan yashayman hamon, ishon seni sevaman yomon. Ko'nglimdagi umidsan mudom, sen bo'lmasang Nima qilardim yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Oramizda kechar savdoga, yana borim tikkan bo'lardim. Sendaqasi yo'q bu olamda.